fitne ko'tarilmasin oldini olish uchun bo'lgan. Va Hazrat Umarning barcha hodisalarida fitnaning oldini olish faoliyati birinchi turganligini isbotlab beraman. Masalan, ocharchilik paytida 4-5 ta bola tuya o'g'irlab yeb qo'ydi. Qo'lini kesish kerak o'g'rini. Kesmadilar. Nimaga? Fitnani oldini olish uchun. Qo'lini kessa nima degan fitna chiqadi? O'zing mamlakatni och holda qoldirding. Xaloyiqni qorni och. O'g'irlikka majburlab qo'yib qo'lini kesyapsanmi? Fitna boshlanadi xalq ichida. Uni oldini olyaptilar. Kechalari odamlarning ichida yuribdilar. Bir xonadonda bir bola chinqirib yig'layapti. Kirib borib, "Hey, qanaqa onasan sen? Bolang yig'layapti. Sen bolaga qaramaysan." desa, ona aytayaptiki, "Buni qorni ochligidan yig'layapti. Yeyishga narsamiz yo'q. Aldash uchun ataylabdan qozonga tosh sop qo'yib, qashaqir-shaqir qilib o'tiraman, ovqat pishyapti deb o'ylaydi. Jim turadi. Ovqat kelmagandan keyin ana yig'laydi. Bunga ko'kraklariga urganlar, "Hey Umar, Allohning oldida qanaqa javob berasan? Seni xalqing och turibdi." Borib o'zlari Baytul Moldan bir qop arpani olib, yelkalariga olib yugurib kelganlar. Orqalaridan Abu Musa Ash'ari bo'lsalar kerak, ko'tarish voray deganda, "Sen qiyomatda javob bermaysan meni o'rdimga. Buni javobgari menman" deb o'zlari ko'tarib, o'zlari olib kirib, o'zlari unni qovurib non qilib berganlar. Nimaga? Fitnani oldini olish uchun. Siz aytgan voqeadan sabab bu gaplarni gapiryapmiz. Birodarlar, biz fitnaga qo'shilmasligimiz kerak. O'sha odamlar bilan fitna qo'zg'aganligi uchun salomalikni yig'ishtirish kerak. Men hiç kimni majburlab undoq qil, bundoq qil demayman. Fitnaga qo'shilgan u bilan birga fitnada kuyadi. Tarix bunga misol. Men sizga aytgan haliga odamning oti Subayg ibn Isl. Kaltagigan odam. Subayg ibn Isl kimni qo'shnisi bilasizlarmi? Kim biladi? Misrda kimga qo'shni bo'lgan? Abdurrahmon ibn Muljamga qo'shni bo'lgan. Abdurrahmon ibn Muljamning da'vatchisi Subayg ibn Isl bo'lgan. Subayg ibn Islning gapiga quloq solgani uchun Abdurrahmon ibn Muljam borib Hazrati Aliyni qatl qildi. Tarix silsilasini ko'ryapsizmi? Yoningizdagi odamga qarang. Qarg'a bo'lsa axlatga olib boradi. Bulbul bo'lsa bog'bonga olib boradi. Bog'ga olib boradi. Siz mana shu bugungi kunda islom ummatining ichida fitna qilayotgan odamlardan ehtiyot bo'ling, ukalarim, akalarim. Bu nasihat. Men hujjatni qoyim qildim. Siz bilan qiyomatda baribir ko'rishamiz. Bu fitnachilar islom ummatiga dushman tomonidan yo'llantirilgan odamlar. O'zi biladi, bilmaydi keyingi masala. Bilgan bo'lsa kofir, bilmagan bo'lsa fosiq, bid'atchi odamlar bular. Butun boshli imomlarimizni adashganga chiqarish, bundan ortiq fitna yo'q. Bundan ortiq fitna yo'q. Hozir bizni nima tashvishlarimiz bor, nima qilishimiz kerak? Hammasini chekkaga surib qo'yib, Abu Hanifa bilan Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq. Noto'g'ri-da, birodarlar. Noto'g'ri kerak emas narsalar. Shuni endi hayajonlantirib, buni endi mana bizning imomimiz, doktorimiz undoq qilyapti, mundoq qilyapti. Foydasi yo'q. Foyda bo'lsa aytsak, foyda bo'lsa birinchi men boraman. Juda foydaga ishqibozman men. Men olaman o'sha foydani birinchi bo'lsa. Foydasi yo'q. Foydasi yo'qligi ham emas, zarari bor. Ba'zi narsalarning foydasi yo'g'u, zarari ham yo'q. Buni zarari bor. Buni zarari bor. Bizni ummatni ichidan odam o'ldirayotgan, ya'ni islom nomi bilan odam o'ldirayotganlar shularga quloq solganlar. 100 yil bu yog'ida salafiyman degandangina havorij chiqdi. Hanafiydan havorij chiqqani yo'q, Maturidiydan havorij chiqqani yo'q. Tasavvufga moyil odamdan xavorij chiqqani yo'q, chiqmaydi ham. Nimaga? Bularning qalbida unaqangi bid'at kirligi yo'q. Toza odamlar bular. Bularda bid'at kirligi bor. O'zini eng ustun deb biladi, bizdan emas, Ash'aridan ham ustun deb bilyapti o'zini. Tushunyapsizmi? Biz fitnalarni oldini olishimiz kerak. Hazrati Umarning tarixiy faoliyatlari bizga tarixan dars. Salomat bo'ling.